Qanday kuchli ayollarmiz a? Bizga nozik, aristokratka bo'lish umuman kerak emas. Bu o'tgan zamon-ku. Biz kuchli bo'lishimiz kerak. O'zimizni kuchimiz bilan erishishimiz kerak. Dadasi, shart emas, o'zim iplayman, o'zim ko'taraman yuklarni, o'zim bolalarni uxlataman, o'zim joylashtiraman. Tanish holatmi? Pul topishim kerak, ishlashim kerak. Ko'p pul topsam, hamma narsani uddalayman, eplayman. 5 minut issiq choy ichsam, o'tib ketadi. Dam olishim shart emas. Men ishlashim kerak. Biz juda ko'p eshitganmiz. Ayol kishi ojiz bo'lishi kerak. Ayol kishi yordam so'rashni ham bilishi kerak deya. Balkim bunda chuqur ma'no bordir. Bir o'ylab ko'ring. Lekin hozirgi hayotda bu mumkin emas. O'ldirib tashlamaysizmi? Chunki uy qilishim kerak, to'y qilishim kerak, mashina olishim kerak, ko'p pul topishim kerak, o'zimga qarashim kerak. Tanish holatmi? Qizim esa menga xuddi qahramonga qaragandek qaraydi. Chunki u ham bir kun kelib katta bo'lsa, menga o'xshab tinmay mehnat qiladi. Men uddalayapman, zo'r uddalayapman. Xudo haqqi, rostdan ham uddalayapman. Hatto o'zim yaxshi ko'rgan mashg'ulotlarimga boryapman, hobbiyim bor. Ammo bir kun keladi, yoshlik ham doimiy emas. Kuchingiz, quvvatingiz ketadi, dard kelishi mumkin hayotingizga, muammolar kelishi mumkin. Vrachga borganingizda, oldinroq qayerda edingiz deganida, siz uchun hozir juda ham muhim bo'lgan ishlar o'z ahamiyatini yo'qotishni boshlaydi. Hech nima joningizga jon bo'la olmasligini anglaysiz. Bilaman, qizingiz dunyoyingiz. Shuning uchun ham bugun qizalog'im yodingda bo'lsin. Ba'zan ojiz bo'lish ayb emas. Xohlasang, birga sekin yig'laymiz. Xohlasang, darslaringni qo'yib, birga sayr qilamiz. Bir narsani tushun. Ayolning kuchi hamma narsani yolg'iz ko'tarishida emas, ba'zan esa yordam so'rashida ham. Mening yuklarimni hech kim ko'tarmadi. Sen esa aqlliroq bo'l. Yordam so'ra. Yoningda aka, ukang, yaqinlaring bor. Hayotingda qiyinchiliklar bo'ladi, lekin dardingni har doim ham ichingga yutma, yechim izla. Va bir kun o'zing ham qiz farzandning onasi bo'lsang, qizingga faqat kuchli bo'lishni emas, ayol, ojiza, sevimli bo'lishni ham o'rgat. Qanday kuchli ayollarimiz, ba'zan esa juda charchagan.